Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan apikal domen, ya'ni epiteliy hujayrasining apikal qismi haqida gaplashamiz. Apikal qismi qayerda bo'ladi? Birinchi bitta epiteliy hujayrasini oladigan bo'lsak, bitta epiteliy hujayrasini oladigan bo'lsak, mana bu ostida esa bazal membrana bor. Bazal membrana. Bazal membranaga qarab turgan tomoni bazal qismi deyiladi. Bazal qismi. İki yon tomoni esa lateral qism. Lateral. Va bu erkin turgan qismi apikal qism deyiladi. Aynan bugun apikal qism haqida gaplashamiz. Ya'ni epiteliy hujayrasining erkin turgan qismi, ya'ni apikal qismi haqida. Apikal qismi haqida gaplashamiz bugun. Bizda apikal qism erkin holatda turadi, biror-bir moddalarni surish vazifasini bajaradi. Nima uchun apikal, lateral, bazal deb nomlangan? Chunki apikal qism qilgan ishni bazal qism qila olmaydi, lateral qism qilgan ishni esa bazal va apikal qismlar ham qila olmaydi. Xo'p, demak bunga bitta misol keltirib o'tib ketaman. Misol uchun buyraklarimizda maxsus glyukoza so'riladi. Glyukoza so'riladi. Xo'p, aynan mana bu yerda yaqinlashtirib ko'rsatishni iltimos qilardim. Aynan mana shu qismda misol uchun maxsus transportyorlar bor. Bu SGLT 2 bo'lishi mumkin. Aynan o'sha SGLT 2, ya'ni natriy glyukoza kotransportyori glyukozani bu yerda so'rish vazifasini bajarayapti. Bu yerda esa glyut 2 transportyorlari bor, ya'ni glyukozani qonga o'tkazib beradi, qon oqimiga o'tkazib beradi. Aynan bu bazal qismida, glyut transportlari bor, apikal qismida yo'q. Bu SGLT2 esa apikal qismda bor, bu bazal qismda yo'q. O'shaning uchun apikal qism qilgan ishda bazal qism qila olmas ekan. Tushunarli bo'ldi. Endi bugun o'sha apikal qismning xosilasi haqida gaplashamiz. Apikal qismning 3 xil xosilasi mavjud. 3 xil. Ana shu 3 xil xosilasini bugun xudo xolasa gaplashib o'tamiz. Mana bu epitelinin hujayrasi bo'lsa, apikal qism hosila qandaydir o'sha funksiyaga moslashish uchun maxsus tuzilmalar hosil qilishi mumkin ekan. Birinchi navbatda mikrovarstinka hosil qilishi mumkin. Ikkinchi navbatda esa stereosilya hosil qilishi mumkin. Uchinchi navbatda esa kiprikcha hosil qilishi mumkin ekan. Kiprikcha hosil qilishi mumkin ekan. Birinchisi bu mikrovarsinka. Ikkinchisi stereosili. Stereosilya. Üçüncüsü ise silya, yani kiprikça. Kiprikça hosil qilishi mumkin ekan. Bularda bir-biridan qanaqa farqlari bor? Mikrovarsinka, hamda stereosilya normada harakat qilmaydi. O'z-o'zidan harakat qilish qobiliyati yo'q. Harakatsiz. Ikkalasi harakatsiz. Harakatsiz. Bu silya esa harakat qila oladi. Ya'ni bular o'z-o'zidan harakat qilish xususiyatiga ega. Mikrovarsinka hamda stereosilya harakatsiz, ekan. Demak, apikal qismda 3 xil hosila bo'lishi mumkin ekan. Birinchisi mikrovarsinka bo'lishi mumkin. Stereosilya bo'lishi mumkin. Yoki da bo'lmasam silya, ya'ni kiprikcha bo'lishi mumkin.
Kelinglar birinchi bo'lib mikrovarsinka haqida gaplashib o'tsak. Mikrovarsinka. Mana bu tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Demak, mikrovarsinka. Mikrovarsinka bilamiz, ingichka ichak devorlarida bo'ladi. Mikrovarsinka. Ingichka ichak devorida nima uchun bo'lishini ko'rib o'tamiz. Tasavvur qilinglar, mana bu hujayraning mikrovarsinka hosil qilgan qismi. Kattalashtirilgan variantda. Mikrovarsinka hosil qilgan qismi. Aynan o'sha mikrovarsinka hosil qilgan qismida aktin filamentlari bo'ladi. Aktin filamentlari. Aktin filamentlari bo'ladi. Va ularda atrofida miyazin ham bo'ladi. Miyazin ham mavjud. Miyazin ham mavjud. Bu aktin filamenti, aktin filamentlari pastda o'sha hujayraning sitoplazmasida turgan aktin filamentlari bilan o'zaro chambarchas bog'liq, ya'ni bog'lanib ketgan hisoblanadi. Bu pastda ham o'sha sitoplazmada ham aktin filamentlari bo'ladi. Aynan o'sha mana bu hosil bo'lgan mikrovarsinkada aktin hamda miyazin hosillari, aktin hamda miyazinlar bo'ladi. Bular maxsus oqsillar orqali sitoplazmadagi aktinga bog'langan holatda bo'ladi. Ana endi bizda bu yerda spektrin oqsili ham bo'ladi. Spektrin oqsili bilamiz, periferik oqsil hisoblanadi. Spektrin oqsili. Spektrin oqsili. Spektrin oqsili ham aktin filamentiga bog'langan holatda bo'ladi. Spektrin oqsili bilamiz, hujayraning shaklini o'zgartirish vazifasini bajaradi. Ular qachon o'zgartiradi? Hujayra birinchi bo'linib shakllanayotgan vaqtda spektrin oqsillari qisqarishi natijasida mana bu hujayra membranasi mana shunday holatda bo'lgan bo'lsa, spektrin oqsili bir-biriga tortishi natijasida mana bu qism bo'rtib chiqadi. Natijada mikrovarsinka hosil bo'lib qoladi va mana shunday holatda qolib ketadi. Mana shunday holatda qolib ketadi. Bu hujayraga nima uchun kerak? Ya'ni funksiyasini yaxshilash uchun. Ya'ni kamgina joyda juda ham ko'p so'rish yuzasini kuchaytirish uchun. Ya'ni so'rish yuzasini ko'paytirish uchun kerak ekan. Tushunarli bo'ldi-ya? Demak, kamgina joy sarflanyapti va so'rish yuzasi ko'payapti. Aynan so'rish yuzasini ko'paytirish uchun bizga mikrovarsinka kerak ekan. Shuning uchun ingichka ichakda mikrovarsinkalar juda ham ko'p bo'ladi. Endi mikrovarsinka haqida gaplashadigan shulardan iborat edi. Mikrovarsinka harakatsiz bo'lar ekan. Faqatgina so'rish yuzasini kuchaytirish uchun kerak bo'lar ekan. Demak, ikkinchi gaplashadiganimiz, ikkinchi ko'rib chiqadiganimiz stereosiliya. Stereosiliya qayerda bo'ladi? Stereosiliya maxsus eshitish funksiyasini bajarish uchun kerak. Ya'ni ichki quloqda o'sha perilimfa hamda endolimfa suyuqliklari tufayli harakatga keluvchi maxsus tuzilma, ya'ni apikal qismining hosilasi hisoblanadi. Xo'p, uni hozir batafsil ko'rib chiqamiz. Demak, bir dona stereosiliyani hujayrasi bilan qo'shib chizamiz. Stereosiliya bu hujayra. Bu ise eshitish nervi. Eshitish nervi. Eshitish nervi. Eshitish nervi. Mana bu ise sinaps.
Hop endi bu yerdan chegarani ham qo'yib qo'yaylik. Bundan tepasi perilimfa va endolimfa suyuqligi oqib yuruvchi bo'shliq hisoblanadi. Bo'shliq. Mana bu esa stereosiliya. Stereosiliyalar normada harakat qilmaydi. Endolimfa yoki perilimfa suyuqliklari hisobiga harakatlanadi. Sababi endolimfa suyuqligini ichida kaliy ionlari 10 ming yoki 100 ming marotaba katta bo'lib, ko'p bo'lganligi uchun birinchi bo'lib depolarizatsiya hodisasini, ya'ni qo'zg'alish hodisasini stereosiliyada kaliy ionlari amalga oshirib beradi. Chunki kaliy ionlari endolimfa suyuqligining ichida juda ham ko'p bo'ladi. Demak, normada stereosiliya to'g'ri holatda bo'ladi. Qachonki o'sha bolg'acha sandon uzangi tizimi ishlab ketganda endolimfa yoki perilimfa suyuqliklari suyuqlik oqimi vujudga keladi va suyuqlik oqimi o'sha stereosiliyani o'sha stereosiliyani bukib qo'yadi. Aynan o'sha stereosiliya qimillagan paytda, bukilgan paytda stereosiliyani uchidagi kaliy ion kanallari ochilib ketadi. Tushunarli bo'ldi-ya? Kaliy ionlar kanallari ochiladi. Kaliy ion kanallari ochilgandan so'ng ichkariga kaliy ionlari kira boshlaydi. Kaliy ionlari kira boshladimi? Demak, hujayrada depolarizatsiya kuzatiladi. Depolarizatsiya kuzatiladi. Depolarizatsiya bo'ldi. Depolarizatsiya bo'lgandan so'ng esa mana bu yerdagi voltaj darvozali kalsiy ion kanallari bor. Aynan o'sha voltaj darvozali kalsiy ion kanallari ochila boshlaydi va hujayra ichiga kalsiy ionlari kiradi. Kalsiy ionlari kiradi va mana bu yerda esa vezikulalar joylashgan. Vezikulalar, vezikulaning ichida esa mediatorlar bor. Mediatorlarimiz qanaqa bo'lishi mumkin? Aspartat yoki glutamat mediatorlari bo'lishi mumkin. Aynan o'sha eshitish nervi uchun maxsus hisoblanadi. Aspartat yoki glutamat. Xo'p, bu yerda kalsiy ionlari kirdi. Kalsiy ionlari nima qiladi? Kalsiy ionlari egzositozni ta'minlaydi. Egzositoz qanaqa bo'ladi? Bu yerda vezikulada V tuzoq hamda T tuzoq oqsillari bor. T tuzoq oqsili bu periferik oqsil hisoblanadi. Bu egzositozni ta'minlaydi. Aynan o'sha ikkita oqsilni biriktirib beruvchi kalsiy ionlari hisoblanadi. Kalsiy ionlari kelib ikkita oqsilni biriktiradi. Natijada bu yerdan egzositoz jarayoni ro'y beradi va glutamat yoki aspartat neyromediatorlari sinaps bo'shlig'iga chiqadi va bu yerda o'sha glutamat yoki aspartatni sezuvchi maxsus o'sha retseptorlar bor va bu yerga impuls eshitish nervi orqali miyamizga ketadi. Tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Bu o'sha qanday qilib eshitish sezgisi hosil bo'lish jarayoni edi va bu yerda stereosiliyani ahamiyati juda ham katta bo'lar ekan. Xo'p, bu stereosiliya haqida ma'lumot edi. Endi bizda uchinchi gaplashadigan narsamiz kiprikcha. Kiprikcha. Demak, mikrovartinka hamda stereosiliya ham normada hech qachon harakat qilmas ekan. Bizda hozir gaplashadiganimiz siliya, ya'ni kiprikcha esa harakat qiladi. Harakat qiladi. Mana. Demak, bu siliya deb tasavvur qilamiz. Ya'ni kiprikcha. Siliya. O'sha siliya hosil bo'lgan joyda membranada bazal tana hosil bo'ladi. Bazal tana. Aynan o'sha bazal tana deb yozib qo'yaylik. Bazal tana. O'sha bazal tanada maxsus oqsillar bo'ladi. Triplitlar bo'ladi. Har bitta triplitda 3tadan oqsil bo'ladi. O'sha 3talik oqsildan 9 dona joylashadi. 9 ta joylashadi.
Bitta triplet, ikkita triplet, uchta triplet, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta va mana to'qqizta. To'qqizta tripletdan hosil bo'lgan o'sha maxsus oqsillar guruhi. Bular bazal tanada joylashar ekan. Har bittasi uchtadan. Aynan o'sha uchtani bittasi qoladi va ikkitasi yuqoriga qarab chiqadi. Yuqorida bizni bitta radial oqsil dupletdan iborat radial oqsil kutib turibdi. Bu triplet deyildi. Yuqorida esa siliyani markazida duplet oqsil bo'ladi, o'rtada turadi. Duplet oqsil. Duplet. Radial duplet oqsil. Endi o'sha radial oqsilga qarab harakatlanadi. Radial oqsilga qarab harakatlanadi. Ikkitasi faqat. Bulardan ham ikkita. Bulardan ham ikkita. Va o'sha radial oqsilni aylanib joylashadi. Aylanib joylashadi. 3ta, 4ta, 5ta, 6ta, 7ta, 8ta va 9ta. Aylangan holatda joylashdi. Aylanib joylashdi. Ana endi mana bu radial oqsildan maxsus radial spitsalar chiqadi. Radial spitsalar chiqadi mana bu dupletlarni ushlab turish uchun. Ana endi bu yerda mana bu oqsil qanaqa oqsil? Bu oqsilning nomi ya'ni trubaga o'xshab tepaga qarab harakatlanadi. Mana bu trubani chizadigan bo'lsak. Ana o'sha trubani devorlari maxsus globulyar oqsillardan iborat bo'ladi. O'sha globulyar oqsilning nomi tubulin deb ataladi. Tubulin. Tubulin oqsili. Ana endi tepada 9 plus 2'de dublet. Pasta ise 9 plus 0 triplet. Bor. Hop, endi mana bu qismni, yaxshilab kattalashtirib ko'rsataman. Mana bu mana bu ikkita oqsilni olaydigan bo'lsak, tasavvur qilamiz. Aynan o'sha oqsilning ichki qismida DNA oqsili bo'ladi. DNA oqsilining ichida esa maxsus ATF faza bo'ladi. ATF faza bilamiz, ATFni parchalovchi qismi hisoblanadi. Xo'p, endi bulardan esa mana bu pasta davomi. Xo'p, endi ya'ni buni uchki qismida maxsus DNA oqsillari bo'lar ekan. DNA oqsillarini ichida esa ATF fazasi bo'lar ekan. Bular qanaqa ishlaydi? ATF kelib birikadi, ATFni parchalaydi. ATFni parchalagandan so'ng mana bu ikkitalik duplet, keyingi ikkitalik dupletni orqasidan o'sha siqib oladi va natijada bir-biriga tortiladi va siliya harakatlanadi. Qanday harakatlanadi? Buralib harakatlanadi. Ya'ni vintga o'xshab harakatlanadi. Vintga o'xshab harakatlanish bizga harakat vazifasini bajaradi. Nimalarda? Tasavvur qilamiz, mana bular spermatozoid. Spermatozoidda ham siliya bo'ladi, kiprikcha bo'ladi. Kiprikcha vintga o'xshab harakatlanadi. Aynan o'sha kiprikchaning ichida ham mana shunday mexanizm ishlaydi. Kiprikcha. Xo'p. Keyin bizda
traxiyalarimizda va nafas yo'llarimizda uchrovchi pseudostratifit deyiladi, soxta ko'p qavatli epiteliy. Soxta ko'p qavatli epiteliy qanday tuzilganini yaxshi bilsak kerak. Yadrolari turli xil tekislikda joylashgan bo'ladi. Va yuqori qismida apikal qismining hosilasi bo'ladi, ya'ni siliyalar bo'ladi. Siliyalar bo'ladi. O'sha siliyalar harakatlanganda, ya'ni o'sha vintsimon harakatlanganda, vintga o'xshab harakatlanganda ham egiladi, ham o'z o'q atrofida aylanadi. Bular nima uchun turli xil tekislikda joylashgan? Sababi o'zidan shilliq modda ajratib chiqargandan so'ng vintga o'xshab harakatlantirdi va o'sha egilib bukilishi natijasida suyuqlik mana bu yerga tushdi. Yana harakatlantirdi, suyuqlik bu yerga tushdi. Bu suyuqlikni harakatlantirishi uchun egri bugri holatda joylashgan hisoblanadi. Xo'p, bizda siliar sindrom degan narsa bor. Siliar sindrom. Ya'ni o'sha siliyaning ishlamay qolishi. Siliar sindrom. Siliar sindrom. Bular tug'ma bo'lishi mumkin yoki orttirilgan bo'lishi mumkin. Tug'mada qanaqa bo'ladi? Misol uchun, aynan o'sha bronxlarda yoki da bo'lmasam, o'sha maxsus burunlardagi epiteliyda ham, tukli epiteliylarda ham maxsus siliyalar bo'ladi. Ular ishlamay qolsa nima bo'ladi? Yoki sinus bo'shlig'ida ham bo'ladi bular. O'shaning uchun bularda doimiy ravishda siliar sindromda siliya ishlamasligi natijasida o'sha joyda ishlab chiqariladigan suyuqliklar ham o'sha joyda qolib ketadi va bizga yallig'lanish keltirib chiqaradi. Sinusda o'sha siliya ishlamay qolsa sinusit, bronxlarda ishlamay qolishi mumkin bronxit. Bronxit kabi kasalliklarni o'sha keltirib chiqarishi mumkin. Xo'p, keyin misol uchun prostata bezida yoki bo'lmasam jinsiy sistemada qandaydir yallig'lanish ketayotgan bo'lsa, spermatogenez jarayonlariga ham ta'sir qilishi mumkin. Spermatozoidda xifchini yaxshi shakllanmay qolishi mumkin. Ya'ni shakllanmagan holatda hosil bo'lgan spermatozoidlar hosil bo'lib qolishi mumkin. Spermatozoidning xifchini yaxshi ishlamay qolishi mumkin. Bu esa o'z-o'zidan bepushtlikka olib kelishi mumkin. Ya'ni spermatozoidning xifchini ishlamaydi. İşlemasligi. Aynan o'sha yallig'lanishni bartaraf qilganimizdan keyin spermatogenez jarayonlari yana o'z joyiga qaytadi va siliar sindrom o'z-o'zidan o'sha g'oyib bo'ladi. Sizlar bilan apikal qism hosillari haqida gaplashadiganimiz shulardan iborat edi. O'ylaymanki, ushbu video sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Hech qachon ilm olish hamda izlanishdan charchamang. Doimo sog' va salomat bo'ling.